Kelishtirilgan holatda shu Sparkni sotib yuboramiz endi. To'g'rimi? Kelishtirilgan holatda. Kelishtirilgan holatda sotib yuboramiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan, avtomat коробка qo'yilgan, 360 ming пробег da. Xo'p, balon holatlari yaxshi ekan. Xo'p, краска lari yoq buyog'ida bor ekan. Kelib ko'rib tekshirib olishingiz mumkin bo'lar ekan. Aka, Islom bilan birga keldingiz, to'g'rimi? Siz mashina sizniki. Nechi ana краска lari qayerda bor buni? Краска mana o'zi ko'rinib turibdi, aka, mana bu yerdan urib olganman, mana. Xo'p. Mana bu yerda, mana shu yerda bor, mana shu Xo'p. yerda, mana shu yerda bor. Aka, endi manada obunachilarga-da birinchi bir oy oldin kelganingizda 6000 ga qo'yib beraman dedim a o'zim, a? Ha? 4 kun oldin keldingiz, a? 5,5 ming qo'yib beraman dedimmi, aka? Shunaqa. Yo'q dedingiz, a, aka. Bitta ko'ray dedingiz. Hozir mana narx navo tushib ketdi. Bor narsani olib chiqaylik-da videoga. 5100 dollarga qo'yib beraman deb endi rozi bo'lyapsiz, to'g'rimi? Hmm. 5100 ga qo'yapsiz. Endi bu bozor ekan, xafagarchilik bo'lmasin. Hali 4 kun oldin aytuvdingizki, bir oy oldin aytuvdingiz, o'sha kun aytilgan narsaga o'sha kungidek narx qo'yib beraman, aka. Xafagarchilik bo'lmasin faqat. Joningiz sog' bo'lsin. Rozi bo'lib soting faqat. Yo'q, bo'ldi. Генеральный berasiz, a? Генеральный xohlasa. Xo'p. Mana avtomat, o'zingiz qo'ydirgansiz avtomatda? Qo'yilgan, ha. 19 ochilmayapti bunisi. Ochiladi, ochiladi, aka. Mana. Ko'rib olinglar. Xo'p, чехол lari, mana oldilarini ham rul, pult, signal dastalari bormi? Bor. Pultlari bor. Pultlari bor. Qolgan joyda yana qanaqa краска si bor? Kechqurun ko'rmayapman man. Mana betlarida o'zi shundoq ko'rinib turibdi, mana chaqa chuqalari bor. Ha, chaqa chuqalari bor. Chaqa chuqalar. Xo'p, qolgan joyi xudo xohlasa tozami? Qolgan joylari yaxshi, aka. Endi man zo'r tushunmayman, lekin yaxshi qolgan. Kapotidachi? Kapotlarida мятина joylari bor, mana o'zi ko'rinib turibdi. Chaqa chuqalari bor ekanda. Xullas, 5100 ga 360 ming yurgan, a? 366 mingmi yurgan. 366 ming yurgan. Baraka qilib bo'ladi. 5100 ga генеральный доверенность ham bor. 2019 Spark olaman degan do'stingizga jo'natib qo'ying.